Marg'iloliklar uchun yana bitta yangilik bilan chiqyapman. Endi ko'chada yurib bepulga parfyum yutib olsangiz bo'ladi. Tillo parfyum. Bu brend taniganlar bor, a? Mashinani yaxshilab tanib olinglar. Nomergacha qaranglar. 40 ta 305 RB. Qora Tracker. Akamiz yuradilar. To'xtatib obuna bo'lganingizni ko'rsatsangiz, sizga atir hadya qiladilar. Qarang. Ayol kishi bo'lsa женский si, erkak kishi bo'lsa мужской si. Bular original parfyum. Kelasiz, obuna bo'lganingizni ko'rsatasiz, bepulga shunaqa parfyumlar yutib ketsangiz bo'ladi. Akamiz shu loyihani boshlaganlar. Biz qilgan ishda aka. Hech qaysi parfyumeriyachi qilolmaydigan ishni qilganmiz aka. Hali zo'rmi aka? Xalqqa manfaatli bo'lyapti. Albatta, xalqimizga- Ko'pchilik oldida aka. Hozirgi kungacha 100 ta atir berdim shunaqa ishda. 100 ta tarqatdingiz. 100 ta tarqatyapman. Hali Hozirgi bu to'xtab qolmaysiz. Umuman to'xtamaydi aka. Oxirigacha Uyda olib borasiz. bo'lgunimcha aka, tarqataveraman. Xalqqa manfaatli ish qilganimiz bepul. Odamlar xursand bo'lsin, bir xil odamning puli bor, sachgani bir xil odamning puli yo'q. Odam maza qilsin, sachsa, gatirdi. Foydalanib qolinglar. O'rtacha atir bermayaptilar. Inshaalloh original parfyum tarqatyaptilar. Mashinani yaxshilab tanib oldilaring. To'xtatasiz, obuna bo'lganingizni ko'rsatasiz. Farqi yo'q. Sizga shunaqa parfyumlar hadya qiladilar. Videoga like bosib, shu videoni yaqinlarga jo'natib qo'ying.